Manga qara ukam, yetkazib bera olasanlarmi? Rostmi shu? Ukam, mani auditoriyam aktiv auditoriya. 2-3 kunga кошелёк qolmaydi. Okalar, va'da berganimdek sizlarga yengil aksiyasini e'lon qilaman. Двухконтурный, одноконтурный hamma котёл larga aksiya, okalar. Okalar, aksiyamizga nima kiradi? 200 kvadratli одноконтур dan 500 kvadratgacha одноконтурный kiradi. Xo'p, ikkinchisiga 300 kvadrat двухконтурный dan 500 kvadratgacha aksiyaga tushgan. Примерно 300 kvadratli двухконтурный котёл imiz. 4,5 million, 4 million 800 mingga sotilgan, akalar. Aksiyada necha pul qilib berishim mumkin? 3 million 400 ming qilib beraman, akalar, sizlarga foydalanib qolgan payti. Bunga bonus filtr bilan reduktor qo'shib beraman, akalar. Men ichiga mana shunaqa 20 metr originalimiz siqiladi, akalar. Ham titan, ham katoliz o'rniga bitta котёл, bitta garnakada ishlaydi. Gazingizni ham 40% gacha ekonom qilib beradi. Akalar, aksiyamiz 20 dekabrdan 31 dekabrgacha Chuqur Sodiy filialimizda amal qiladi. Котёл lar soni cheklangan, ulgurgan ulgurdi Chuqur Sodiy filialida sizlarni kutib qolamiz.